Targetingda muvaffaqiyatga erishish uchun 5 ta sabab. Birinchisi, yaxshi matn va yaxshi kontent. Bu nima degani? Yaxshi kontent degani siz istalgan rasm va postlaringizni targetga qo'ya olmaysiz. Shunday ekan, o'zingiz tanlang. Misol uchun, chegirmalar yoki bo'lmasa maxsus takliflar, shu kabi offerlarni shakllantiring va unga chiroyli matn yozishga harakat qiling. Ikkinchisi, sotuvlar varonkasi. Albatta, mijozlaringiz qaysi holatda ekanligini bilish uchun siz sotuvlar varonkasi ishlatish kerak. Bizda asosan 4 ta holat bor. Ular siz haqingizda umuman eshitmagan, sizning mahsulotingizga qiziqqan va xohish bildirgan va oxiri sotib olgan bo'lishi mumkin. Agar mijozingiz sizning mahsulotingizni sotib olgan bo'lsa, allaqachon siz retarget yoqishingiz va ularni qayta sotuvga undashingiz mumkin. Lekin u hali umuman tovaringiz haqida qiziqmagan bo'lsa, yaxshisi siz unga mahsulotingiz haqida ma'lumot bering. Keyinchalik esa sotishga o'tsangiz bo'ladi. Uchinchisi, budjetni va maqsadli auditoriyani to'g'ri tanlash. Misol uchun, siz kimga reklama qo'yayotganingiz, mijozlaringiz kimligini bilishingiz kerak va quyidagi joylarni to'ldirib chiqishingiz kerak. Ular Toshkent shahrida yashaydimi? Necha kilometr atrofida va nimalarga qiziqish bildiradi? Bu juda oson. O'zingiz Instagramga kirib, urinib ko'rishingiz mumkin. Va oxirgi qadam esa bu budjetni to'g'ri shakllantirish hisoblanadi. Siz to'g'ri byudjetni, ya'ni kuniga 10 dollardan qo'yadigan bo'lsangiz, necha kun davom etish kerak reklama kampaniyasi va umumiy byudjet qancha? Shu narsani hisobga olasiz va target tugmasini, boost tugmasini bosasiz. Va sizdagi oxirgi qadamlardan biri bu metrikalarni, ya'ni natijalarni tahlil qilish hisoblanadi. Siz target qo'ydingiz, bo'ldi, tugadi emas. Siz kelgan natijalarni tahlil qilishingiz va uni to'g'ri tahlil qilgan holatda keyingi targetlar uchun ma'lumot sifatida ishlatishingiz kerak. Oddiy misol, sizning targetingizdan lead maqsad uchun qo'yodingiz, lekin leadlar soni negadir juda kam bo'ldi. Uni o'rganib chiqish kerak, balki mijoz tayyor master sotib olishga yoki bo'lmasa siz noto'g'ri auditoriyaga target yoqqandirsiz yoki umuman olganda qandaydir muammolar tufayli postingiz yoqmagandir. Shunday ekan, siz bu metrikalarni tahlil qilgan holda retargeting keyingi targetlarga yoki bo'lmasam ishlashingiz mumkin. Va oxirgi eslatma, target qilish jarayoni har doim tahlil qilish jarayonidir. Ya'ni siz o'zingiz qo'ygan targetlarni har bir oyda tahlil qilib turing, auditoriyalarni o'zgartiring. Sababi mijozlar sizdan turli vaqt mobaynida turli narsalarni kutishi mumkin. Shunday ekan, 5-6 ta test variant target yaratib va uni har oyda o'zgartirib turishni tavsiya beramiz. Sababi har oy sizning auditoriyangiz oz bo'lsa-da ham o'zgaradi. Ularning qiziqishlari, intilishlari, qayerda yashashlari o'zgarib qolishi mumkin. Shunday ekan, siz ham bu narsani yoddan chiqarmang va har doim tahlil qilgan holatda target jarayonlarini o'zgartirib turing. Bizni kuzating, Space Academy zamonaviy kasblar akademiyasi biz bilan bo'ling. Sekin reklamani tiqib olamiz. Agar copywriting qanday matn yaxshi yozishni bilmasangiz, bizda darslarimiz bor. O'sha joyga o'ting, ko'ring.